Mini дробилка kichinasi. Mini. Mini дробилка. Narxi ham dehqonbop. Ha, bitta ikkita moli borlarga yaxshi chiqaradi. Mana chiqarish joylari. Mayda chiqaradi somonni. Makka poya chiqaraveradi. Universalda. Как положено. Yaxshi ishlangan. Narxi karmanbop. 1,5 million. Kichkina kerak bo'ladiganlar bo'lsa, shunaqa mana somon chiqarish uchun oxirlari bor. Mayda chiqaradi somonni. Narxi shu aytganimdek 1,5 million. Zakaz bo'lsa yasab beraveramiz. Buni ishlatib ko'rdim. Ishlashini olmoqchi edim. Svet o'chib qoldi-da. Ko'rsatmoqchi edim. Yana bittasini yasayapman. Chunki narxi arzonligining sababi bor. Mana yana bittasini через remen qilib, maxaikli qilib, og'ir qilib yasayapman mana. Через remenli. Arzon. Dvigatel kichkina turadi bunda. Оборот 1450 оборот. Shunaqa. Kichkina bu ham. Mini 1,5 million zakon ishlatib yotdi odamlar. Hech kim noliga yo'q. Qilib beryapman karmanbopda. Narxi arzon, eng главный. Karmanbop.